Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Bugun biz navbatdagi mavzumiz fe'l nisbatlari haqida gapiramiz. O'tgan dars biz fe'lning mayl shakllari haqida gapirgandik. Fe'l nisbatlari haqida gapirishdan oldin biroz YouTube'daki faoliyatimiz haqida aytib o'taman. YouTube'da biz video darsliklarni joylashni bundan bir ikki oy oldin boshlagandik. Va o'shanda ham aytganmiz, bizni kuzatuvchilar asosan Telegram kanalida va YouTube'da ham sekin asta ko'payib boramiz. Albatta bu nimaga bog'liq? Bu bizning obunachilarimizga va ularning bizga bo'lgan munosabatiga bog'liq. Ya'ni bizni videolarimizni, video darslarimizni ko'rib boryapsiz. Mana oxirgi paytlar videolar ostida fikr munosabatlar ham bildirib borilyapti. Bu albatta yaxshi fikr bo'ladimi, yomon fikr bo'ladimi? Biz uchun ijobiy holat. Demak, qiziqish bo'lyapti. Shuni qo'shimcha qilib aytmoqchimanki, bizni mana bevosita YouTube'da kuzatib boruvchi obunachilar bizning videolarimiz sizlarga manzur bo'layotgan bo'lsa yoki qandaydir kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, albatta o'z fikringizni bildiring. Bundan tashqari, videolarimizni ko'rayotganda yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishni ham unutmasligingizni, qolaversa do'stingizga ham tavsiya qilishingizni so'rab qolamiz. Bundan ko'zlangan maqsad bizning mana shu darslarimizni ko'proq abituriyent ko'rsin, tomosha qilsin, o'rgansin va o'zining maqsadi yo'lida oqilona foydalansin. Xo'sh, davom etamiz. Bajaruvchi. Nima degandik biz harakatni bajaruvchisini? Subyekt degan edik. Bu oldingi fe'l mavzumizda bor edi. Subyekt bizda bajaruvchi bo'lib keladi. Subyekt. Va subyekt bo'lgan joyda harakat ham bo'ladi. Mana shu subyekt va harakat, mana shu harakat o'rtasidagi munosabatni, ya'ni shu harakat holat jarayoniga subyektning qay darajada ishtirok etganini ifodalab keluvchi kategoriya bu nisbat kategoriyasi, ya'ni fe'lning nisbat shakllari deyilar ekan. Qay darajada mana shu harakatga munosabatini ifodalab keladi. Demak, endi biz yana subyekt bilan harakat holat o'rtasidagi munosabat, mana shu strelkani biz munosabat deb oladigan bo'lsak, bu nisbat deyilar ekan. Fe'lda o'zingiz bilasiz, 5 ta nisbat bor. Bir boshidan aytib chiqamiz har birini. 1. O'zlik. 2. Majhul. 3. Aniq. Nisbat so'zini yozmayapman, o'zingiz tushunayotgan bo'lsangiz kerak. 4. Birgalik. Va 5. Orttirma nisbat. Mana shu shakllar subyektning harakat yoki holatga nisbatan qay darajada ishtirok etishi ni ko'rsatib keladi. Birinchi aniq nisbatdan boshlaymiz.
aniq nisbat. Harakat holatining bajaruvchisi bunda aniq bo'ladi. Harakat holat bajaruvchisi aniq nisbatda aniq bilinib turadi. Bu o'ziga xos birinchi xususiyati. Ya'ni subyekt aniq. İkinci xususiyati fe'l tarkibida nisbat qo'shimchasi bo'lmaydi. Nisbatlarni qo'shimchalari bilan nisbat bular. Lekin mana shu birgina aniq nisbatimizda qo'shimcha yo'q. Mana shu tomoni bilan bu ajralib turadi. Ya'ni 0 ko'rsatkich hisoblanadi. Masalan, gap. Aytamiz, to'g'ri javobni tanlashda ikkilandim. To'g'ri javobni tanlashda ikkilandim. İki asos lan bir yerde fe'l yasaydı va di o'tgan zaman m birinchi shaxs birlikdagi qo'shimcha hisoblanadi. Demak, fe'limiz tarkibida hech qanaqa nisbat qo'shimchasi yo'q. Va bunda subyekt aniq men ikkilanganman bilinib turibdi. Yo bo'lmasa hammamiz ustozlarimiz bilan salomlashdik. Salom lash tik. Buni ajratib chiqmadim, o'zingiz bilsangiz kerak. Salom asos, mana bu lash fe'l yasaydi, di o'tgan zamon va k shaxs so'ng qo'shimchasi. Demak, bu yerda ham biz nisbat qo'shimchasini ko'rayotganimiz yo'q. Aniq nisbat shundan iborat edi. Endi birgalik nisbat. Birgalik nisbat bu nima? Harakat holatining birdan ortiq bajaruvchi tomonidan birgalikda bajarilishini ifodalar ekan. Demak, subyekt bir nechta bo'ladi. Ya'ni harakatning bajaruvchisi bittadan ko'p bo'ladi. Ya'ni bir plus subyekt. Bu qanday hosil qilinadi birgalik nisbatimiz? Fe'l asosiga, ya'ni fe'lning juda ham asosiga emas, fe'lga ish yoki sh qo'shimchasini qo'shish yo'li bilan hosil qilinadi. Masalan, o'quvchilar test ishlashdi. Bu yerda ishlamoq harakat holat, ya'ni fe'l. O'quvchilar esa subyekt. Demak, mana shu subyekt birdan ortiq ekanligi bu yerda ifodalanib turibdi. Ishlamoq harakati birdan ortiq shaxs tomonidan bajarilganligi uchun bu yerda sh qo'shilgan. Bu nisbat birgalik nisbati. Di zamon qo'shimchasi bo'lib turibdi bu yerda.
Yo bilmasa. Laziz va Shohrajab bahs bog'lab tennis o'ynashmoqchi. Bu yerda ham o'ynashmoqchi bo'lib kelyapti. Diqqat. Birgalik nisbat qo'shimchalari lar qo'shimchasi bilan ma'nodosh sanaladi. Ya'ni bir-birining o'rnida qo'llanilishi mumkin. Mana bu ikkalasi bir-birining o'rnida bemalol almashib kela oladi. Sheish bilan la. Masalan, bolalar koptok öy naş de bana öyün öyna fiilinin asosu yasama fiil ve ş birgalik nisbat koşumçası di zaman koşumçası bölüp kelgen. Endi bunu lar bilan almashtirib ko'ramiz. Bola lar koptok o'ynadi lar. Mana bu sh o'rnida almashib kela oldi. Bu zamon. Xo'sh, barchaga tushunarli bo'ldi deb o'ylaymiz va bizning birgalik nisbatimiz ham mana shu edi. Orttirma nisbat. Orttirma nisbat biroz ko'proq qo'shimcha qatnashgan. Xo'sh. Bajaruvchining, ya'ni subyektning ta'siri bilan boshqa bir shaxs yoki narsa tomonidan. Subyekt o'zi to'g'ridan to'g'ri harakatni bajarmaydi, balki biror bir shaxs yoki narsa tomonidan o'sha harakat holatini amalga oshiradi. Va shu harakat holatini ifodalovchi fe'l nisbati orttirma nisbat deyiladi. Orttirma nisbat aniq nisbat shaklidagi fe'llarga quyidagi qo'shimchalar qo'shish yordamida hosil qilinadi. Fe'l plus yozib olishingiz kerak. T it ir ar iz dir tır giz kız rız sat kas devam etmemiz aşağı köp kuşumcadık nispat bu kas gaz gaz. Demak qarang. Gaz, kas, qaz. Gaz yodlashga oson bo'ladi. Giz, kiz, qiz, g'iz. Sat, t, it, dir, tir, ar, iz. Mana shunaqa qilib yodlab olsa bo'ladi va fe'l tarkibida bular yaxshigina
kelib har xil holat kasb etadi. Demak, T bir boshdan aytib ketaman har birini. T unli bilan tugagan ko'p bo'g'inli. Unli bilan tugagan ko'p bo'g'inli so'zga qo'shiladi, ya'ni fe'lga qo'shiladi, orttirma nisbatni o'zgi qiladi. Ya'ni bir bo'g'indan ko'p bo'ladi. Ishlat, o'qiting, lat. Og'zaki aytib ketaman, kerak bo'lsa o'zingiz yozib oling. Vaqt ko'p ketib qoladi hozir. Yozib o'tirsam. Ko'pay kabi hozir buni ko'p pay kengay qisqar buni alohida bilib qo'yganingiz ham yaxshi. Qisqar eskir mana shu so'zlarga t qo'shimchasi qo'shiladi va ko'payt, kengayt, qisqart, eskirt kabi yoziladi. Buni ham bilib qo'ygan yaxshi. Dir. Dir bu mashhur qo'shimcha. Omonim qo'shimcha. Unli tovush bilan tugagan unli tovush bilan tugagan hamda jarangli undosh jarangli undosh bilan tugagan bir bo'g'inli fe'llardan orttirma nisbat hosil qiladi. Bir bo'g'inli masalan kuldir masalan hozir kuldir mana bir bo'g'inli unli va mana l jarangli undoshdan iborat so'zga qo'shildi. Dir qo'shimchasi. Tir bu qo'shimcha jarangsiz undosh bilan tugagan hamda jarangsiz bilan tugagan hamda r n y l jarangli undoshlari li lari bilan tugagan fe'llarga qo'shilar ekan va orttirma nisbat hosil qilar ekan. Masalan, top tir yozdir bo'lmaydi. Yoptir aytdir tir endi ko'pay tir oqar tir misol uchun oqar tir ko'pay tir yoki kel
tır. Yo bo'lmasa kuchay tır. Yoki keyin tır kabi so'zlarga kelishi mumkin. Tırını ham aittik. İr, ar, ız şekilleri undoş bilan tugagan bir bo'g'inli sözlerge qo'shiladi. Yür, ar, iz. Undoş bilan tugagan bir bo'g'inli sözlerge kuşlar iken botır, koçır, botır, koçır, şoşır, içir, kotır, oşır, pişir, köçür vahakaza. Çünkü yoksa sözler bulan kiladır. Giz, gız, gaz, gaz. Giz, gız, gaz, gaz. Bula, jarangli undosh. Undosh bilan tugagan fe'llarga qo'shilar ekan. Masalan, Yurgiz, Kirgiz, Yurgiz, Kirgiz, Turgiz, Körgaz, Yurgaz, Turgaz kabi hosil qilinadi. Kız, kız, kaz. Kaz. Kuşumlar ise jarangsiz undoş. Jarangsiz undoş. Masalan. Ket, kes. Öt kaz, öt kaz. Öt kaz. Öt kaz kabi hosil qilinadi. Bundan tashqari bir fe'lga diqqat qarating. Bir fe'lga bir necha orttirma nisbat qo'shimchasi ketma-ket qo'shilishi mumkin ekan. Masalan, yozdirtir. Yoz dir tir. Yoki o'qitir. O'qi plus t yana plus tır. Yoki kuldir tır. Kuldir plus tır şeklinde kuşilişi mümkün. Endi özlük ve maçhul nisbatını birge ötamız. Özlük ve maçhul. Özlik nisbat subyekt tomonidan bajarilib, subyekt bajaradi buni. Va shu subyektning o'zida qaytib qoladi harakat. Majhul nisbatda esa harakat subyektga emas,
obyektga qaratiladi. Majhul nisbatda subyekt qatnashmaydi. U boshqa joyga qaratiladi harakati. Bajaruvchining o'z ustida amalga oshadigan harakat holati o'zlik nisbati hisoblanadi. İkkalasi ham fe'lga in yoki n il yoki l qo'shimchalarini qo'shish yo'li bilan hosil qilinadi. O'zlik nisbat ko'pincha o'z-o'zidan yuz bergan harakat holatini ifodalaydi. O'zidan o'zi yuz beradi harakat. Va o'z-o'zidan so'zlari bilan bog'lana oladi. Majhul nisbat shaxs yoki jonli narsaning jismoniy ta'siri natijasida yuz bergan harakat holati hisoblanadi. Ya'ni bu o'zida bo'lmaydi harakat, o'sha ta'siri natijasida bo'ladi. Kim tomonidan? Nima tomonidan? Kabi so'roqlar bilan bog'lana oladi majhul nisbat. O'zlik nisbatda obyekt va subyekt bir so'z bilan ifodalanadi va gapda ega vazifasida qo'llanadi. Mana subyekt harakatni bajaruvchisi, obyekt esa o'sha harakat tushgan narsa, predmet edi. Ya'ni o'sitasi to'ldiruvchi bo'lib kelardi. O'sha nazarga tutilyapti. Masalan, gul ochildi. Gul ochildi. Bu yerda ochilmoq harakati gulning o'zida bo'lib o'zida qolgan va bu yerda subyekt ham, obyekt ham gul hisoblanadi. Ya'ni gul o'zini o'zi ochdi deganda gap. Xuddi gul ochildi. Majhul nisbatda esa subyekt to'ldiruvchi vazifasida qo'yiladi. Subyekt harakatni bajaruvchisi to'ldiruvchi bo'lib kelar ekan. Masalan, sir ochildi. Bu yerda sirni kim ochgan? Sir ochmagan buni. Sirni kim tomonidandir ochilgan sir. Va u to'ldiruvchi bo'ladi. Masalan, Karim tomonidan ochildi. Karim tomonidan sir ochildi. Buni Karim qilgan. Mana shunaqa bo'lib kelish holatlari kuzatilar ekan. O'zlik va majhul nisbat qo'shimchalari o'zaro shakldosh qo'shimcha, shakldosh omonim. E'tibor bering. Ayer Qayer kabi fe'llarga o'zlik yoki majhul nisbat hosil qilinsa, tovush tushishi sodir bo'ladi. Masalan, ayir plus il teng ayrel. Qayir qayrel. Qayir plus
İl teng kay rel. Mana shunaqa hosil qilinar ekan. Ye va de sözlariga maçhul va birgalik nisbat hosil qilinsa tovush ortadi. Ye va de sözlariga. Masalan, ye il teng ye yil. Yeyildi. De. Ovqat yeyildi. Yoki ye yish de. Birgalik ish ye yish de. Teng yish de bo'ladi. Deyildi, deyişti. U ham xuddi shunday. Quyidagilar ham o'zlik ham majhul nisbat ma'nosiga ega bo'ladi. Bir vaqtning o'zida bu gapni tarkibida kelishiga qarab olish mumkin. O'ral Do'stim sovuq qotib choponiga o'raldi desa o'zlik nisbat daraxtlar sovuq qotmasin deb tanasi o'raldi. Mana bu majhul nisbat bo'ladi. Tashlam. Tashla plus ne. Sher o'z o'ljasiga tashlandi desa o'zlik nisbat axlatlar chiqindiga tashlandi desa majhul nisbat. Yopil. Bunda eshik yopildi desa majhul nisbat bo'ladi. Uning ko'zi uyqusirab yopildi. Hech kim yopmagan. Yoki ochildi. Ochildi. Gul ochildi desa o'zlik nisbat. Eshik ochildi desa majhul nisbat. Tayyorlandi. Dasturxon mehmonlarga tayyorlandi desa majhul nisbat. Do'stim sahnaga chiqish uchun tayyorlandi desa o'zlik nisbat. Bo'yaldi. Bo'yaldi. Devorlar bo'yaldi desa majhul nisbat. U o'z qoniga bo'yaldi desa o'zlik nisbat bo'ladi. Otildi. Qatag'on davrida ko'plab yozuvchilar begunoh otildi desa majhul nisbat. Jangchi dushmaniga tomon otildi desa o'zlik nisbat bo'ladi va hokazo. Bunaqa misollarni ko'p keltirish mumkin. Agar bir fe'lga bir necha xil nisbat qo'shimchasi qo'shilsa, qaysi nisbatda bo'ladi? Oxirgi nisbat qo'shimchasiga qaraymiz. Misol uchun ki asos in o'zlik nisbat tir orttirma nisbat ish birgalik nisbat va d zamon. Bu yerda birgalik nisbatda turibdi fe'limiz. Yoki bezatilgan majhul nisbatda bo'ladi. Beza asos t orttirma nisbat il majhul nisbat gan zamon o'tgan zamon.
Maçhul nisbat. Endi nisbat qo'shimchalarining o'timli o'timsizlikka ta'siri. Nisbat qo'shim chalari ötümlü ötümsüzlük ta'siri. Qanday ta'sir qiladi? Orttirma nisbat qo'shimchasi ötümsüz fe'lni ötümlü fe'lga aylantiradi. Ötümsüz ötümlü fe'l o'zi nima? Ötümlü fe'l bu tushum kelishigini olib bilgan fe'l. Ni tushum kelishigini o'zidan oldin qabul qila olsa, misol uchun ovqatni yedi, suvni ichdi, kitobni o'qidi, televizorni tomosha qildi desa, bu fe'llar qildi, o'qidi, yedi fe'llari ötümlü fe'llar bo'ladi. Endi ötümsüz fe'llar: yurdi, uxladi, turdi, qaradi, bordi, keldi kabi fe'llarga qo'shilsa orttirma nisbat, u o'timsizni o'timli qilar ekan. O'timsizni o'timli qilar ekan. Masalan, uxlamoq uxlamoq fe'liga bolani uxlamoq deb bo'lmaydi, lekin orttirma nisbat t ni qo'shsak bolani uxlatmoq deb bo'ladi. Yoki yugurmoq, bolani yugurmoq, do'stimni yugurmoq deb bo'lmaydi, otni yugurmoq deb bo'lmaydi. Bunga tirni qo'shamiz. Bolani yugurtirmoq, do'stimni yugurtirmoq, otni yugurtirmoq hosil qilindi. O'zlik va majhul nisbat qo'shimchalari o'timli fe'lni o'timsiz fe'lga aylantiradi. Demak, bu teskarisini qilar ekan. O'zlik va majhul o'timlini o'timsiz qiladi. Masalan, u qopni sudradi desa, o'timli qopni sudradi. Endi sudraga l-ni qo'shamiz. U qopni sudraldi deb bo'lmaydi, u o'zi sudraladi, sudraldi. O'zlik nisbat yoki u gilam to'qidi yoki paypoq, qo'lqop to'qidi. Gilamni, paypoqni, qo'lqopni to'qimoq. Bunga l-ni qo'shamiz. Gilam to'qildi. Endi n gilamni to'qildi deb bo'lmaydi. Bu yerda ham majhul hosil qilingan. Bu yerda o'zlik nisbati hosil qilingan. Va o'timli fe'limiz o'timsiz fe'lga aylangan. Demak, fe'llarda o'timli o'timsizlikni hosil qilishda orttirma nisbat qo'shimchasi o'zlik majhul nisbat qo'shimchalariga zid kelar ekan. Mana bu orttirma o'zlik majhul nisbatiga o'zaro zid qo'shimcha ekan. Shu o'rinda o'timsizlik qilish o'rnida
birgalik nisbat qo'shimchasi o'tumli o'tumsizlikka daxil qilmaydi. Buni ham bilib qo'yganingiz yaxshi. Mana do'stlar, nisbat kategoriyasini tugatdik. Biroz yozishda qiyinchiliklar bo'lib qoldi, lekin tushunasiz degan umiddaman. Videomuzni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, sizlarga kattakon rahmat. Hodif Edu kanaliga obuna bo'ling. Do'stlaringizni Hodif Education kanaliga taklif qiling. Biz yanada sizning likingiz va munosabatingizga qarab ko'proq video yuklaymiz. Bundan tashqari biz yana testlar ham ularning tahlilini ham olib boramiz. Abituriyentlarimiz bemalol foydalanishsa bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.